Dunyoda shunday bir maskan borki, har birimiz unga intilamiz. Ishdan, mehnat jarayonidan shu oshyon sari shoshamiz. Unda bizni chorlaydigan yaqinlarimiz mehri, umrimiz mazmuni bo'lgan jigar go'shalarimiz, yurak tafti mujassam. Bu albatta oilamiz, xonadonimizdir. Oila deb ataluvchi mustahkam qo'rg'onning ustuni erkak bo'lsa, unga fayz kirituvchi ayoldir. Dunyoda ayol muhabbatning bahosini o'lchaydigan mezon, tenglashtiradigan boylik yo'q. Bu xilqatda nozik tab, buyuk qalb, nazokatli ko'ngil, betakror fidoyilik, onalik jasorati, rafiqalik mas'uliyati mujassam. Har bir ayol o'z oilasi, qo'rg'oni, ko'ngli tinch, yurti va farzandi omon, boshida turgan boshpanohi turmush o'rtog'i sog' bo'lsa, hamisha o'zida yashashga, turmushda katta o'zgarishlar yasashga kuch topa oladi. Ammo bunday jihatlar o'z-o'zidan shakllanib qolmaydi. Albatta qizlarga bu ko'nikmalar, qadriyatlar yoshlik chog'idanoq hali oila qurmasidan oldin singdirib borilsagina turmush farovon bo'ladi. Ayni vaqtda bu jihat faqat ota-onalarning gardaniga tashlab qo'yilmagan. Bugungi dasturimizda Chirchiq davlat pedagogika universitetida yo'lga qo'yilgan ajoyib bir yangilik haqida hikoya qilamiz. Birinchidan o'zingizni imkoniyatingizni taroziga soling. Keliniga nisbatan o'ta rashk qilmasligi ham kerak. Oilada ayol kishining vazifalari qanday bo'lishi kerak? Kelin va qaynona munosabatlari yoki turmush o'rtog'i bilan kelin qanday munosabatda bo'lishi kerak? Chirchiq davlat pedagogika universiteti yirikligi, o'quvchilar qamrovi, o'zidagi keng imkoniyatlari sababli yurtimizdagi yetakchi oliygohlardan. Ta'lim oluvchilarning asosiy qismini ayol qizlar tashkil etadi, xususan hali katta hayotga qadam qo'ymagan, turmush qurish ostonasidagi qizlar. Asosiy faoliyati o'qish, bilim olish bo'lgan talaba qizlar turli xil yoshlarda oila qurishadi va o'qish, oila, farzand tarbiyasi orasida biroz ikkilanib qolishi tayin. Bunda oldindan olingan oila borasidagi maslahat va tavsiyalar katta ko'makchi. Ayni vaqtda bu yerda tajriba sifatida oilaviy hayot saboqlari kursi ishlab chiqilgan bo'lib, bu qatnashchilarga ayni vaqtda oila masalasida samarali yordamchi bo'lib kelmoqda. Ta'lim olayotgan talabalarning 70% ga yaqini xotin-qizlarni tashkil qilganligi sababli professor o'qituvchilarimiz va tajribali ustozlarimiz bilan birgalikda qizlar uchun hayot saboqlari, darslari maxsus kursini tayyorladik. Dasturni paydo bo'lishiga birinchi ehtiyoj xotin-qizlarimiz o'rtasidagi oiladan uzoqligi deb o'yladik. Birinchi nimaga deganda viloyatlarimizdan kelgan qizlarimiz juda ham qisqa vaqt ota-onasi bilan birga bo'ladi. 4 yil davomida asosan o'qishda bo'lganliklari sababli qizlarimizni yaxshi diplom olib, imtiyozli diplom olib, zo'r mutaxassis bo'lishi mumkin, lekin ularni hayotga yaxshi kelin bo'lishi, hayotga o'zini mobilligini shakllantirishiga ancha qiynalishadi. Sababi bularga nasihat beradigan, yo'l yo'riq ko'rsatadigan sirdoshlari oilada onasi bo'lsa, onadan uzoq bo'lganligi uchun shu narsani biz his qilgan holda hayot saboqlari darslarini tashkil qildik. Kurs nikoh, ishonch va hurmat asoslarini o'z ichiga oladi va muloqot ko'nikmalarini, konstruktiv muloqotni va nizolarni hal qilishni rivojlantiradi. Asosiy e'tibor oiladagi rol va mas'uliyatni tushunishga, shuningdek birlikda qaror qabul qilishga qaratiladi. Dasturning muhim qismi oila byudjetini rejalashtirish, vazifalarni taqsimlash va bo'sh vaqtini tashkil etishga o'rgatishdir. 20 soatlik darslarimizda qizlarimizga avvalo o'zini tutishi, nikoh haqida tushuncha berish, oilani tashkil qilish, farzand tarbiyasiga tayyorgarlik, oiladagi o'zaro munosabatlarga tayyorgarlik, oilada er-xotin munosabatlari, qaynona-qaynataga bo'ladigan munosabatlar, oila sirlarini saqlash kabi bir qator zaruriy hayotiy ehtiyojlardan kelib chiqqan holda mavzularni tuzdik, dasturlarni shakllantirdik va bir necha oy davomida buni sinovdan o'tkazganimizdan keyin 24-25 o'quv yilining 2-semestridan talabalar turar joylarida va fakultetlarda bu kurslarni tashkil qildik. Jarayonga malakali psixologlar jalb etilgan bo'lib, ular ayni vaqtda qizlar bilan darsni a'lo darajada yo'lga qo'yishgan.
Universitetimiz juda katta qamrovli. Birgina talabalar turar joyini o'zida 2000 dan ortiq talaba qizlarimiz yashaydi. Qolaversa universitet miqyosida 16000 dan ko'proq qizlarimiz tahsil oladi. Ularning ichida turmushga chiqqani, turmushga chiqmagani, har xil muammosiga yechim topa olmayotganlari ham bor. Bu 20 soatlik kurs qizlarimizni juda tez miqyosda jamlab olishiga sababchi bo'ldi. Qizlarimizni shu darajada savollari ko'pki, masalan shu o'quv kursidagi ma'lumotlarga ahamiyat bering. Unda aytiladi, oila halovati, jamiyat taraqqiyoti. Agar oilangda halovat bo'lsa, jamiyatda rivojlanish, farovonlik bo'ladi. Yoki nikoh tushunchasi, nikohlarning turlari haqida. Hozirgi kunda aytib o'tish kerak. Chunki juda ko'p holatlarda nikohlarda tez buzilishlar, juda tez ajrimlarni ko'rishimiz mumkin. Buning uchun biz qizlarimizni bugundan tayyorlashga harakat qildik. Oila ijtimoiy hayotning abadiyligini, avlodlarning davomiyligini, tarbiyaning uzluksizligini ta'minlaydigan, kelajak avlod qadriyatlar tizimiga o'z ta'sirini ko'rsatadigan ijtimoiy makon. Uning jamiyatdagi o'rnini chuqur anglab yetgan holda dastur ishlab chiqilgan. Mavzular ham eng dolzarb, har bir yosh bilishi kerak bo'lgan masalalarga asoslanib tayyorlangan. Yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlash bu xuddiki bitta faqatgina o'sha shaxsning o'zigagina tegishliday tuyuladi, lekin bu butun jamiyatimizga, hammamizga tegishlidir. Kurs tashkil etilganda birinchi navbatda butun professor o'qituvchilar e'tiboriga havola etildi, muhokamalardan o'tildi va tavsiya etilgan 20 ta mavzu ishlab chiqildi, tavsiya etildi va tasdiqlandi. Ijarada yashovchi talabalar bilan birgalikda fakultetni o'zida ma'naviyat xonalarida, talabalar turar joyida yashovchi talabalar bilan esa talabalar turar joyining ma'naviyat xonalarida kun davomida tashkil etiladi. Universitetimizda 10 ta fakultet bo'ladigan bo'lsa, barcha fakultetlarda ushbu kurs tashkil etilgan va asosan 1-2 kurs talabalarini qamrab oladi. Sababi 1-2 kurs talabalarimiz, mana 1-kursga qabul qilingan talabalarimiz hali adaptatsiya davri, kerak bo'lsa 1 yil, kerak bo'lsa 3 oy vaqt o'tadi ularda adaptatsiya davri. O'shaning uchun biz 1-2 kursni qamrab olishni maqsadga muvofiq deb bildik. Mutaxassislar ayni vaqtda oilalarda eng ko'p kuzatilayotgan muammolarni inobatga olgan holda ishlab chiqqan dasturni to'laqonli xalqchil deb aytish mumkin. Chunki ulardagi har bir mavzu barchaga tanish. Chirchiq davlat pedagogika universitetini rahbariyati, xususan rektorimiz juda ham tashabbuskor va yangilikka intiluvchan rahbar bo'lganidan men juda ham quvonaman. Aynan xalqimizni ehtiyojidan kelib chiqyaptilar. Har bir yosh oila bu davlatni kelajagi hisoblanadi. Bizning talabalarimiz kelajakdagi yosh oila. Oila masalasiga keladigan bo'lsak, biz hozir mana shu kursning mazmunida pedagogik, psixologik imkoniyatlaridan foydalanib turmushni olib borishga o'rgatyapmiz. Birinchi navbatda ularni psixologik jihatdan o'rganish, har bittasini ichki dunyosini anglash va sodir bo'ladigan har qanday ijobiy yoki salbiy vaziyatda o'zingizni pedagogik mahoratingizni qo'llab yo'lga solish va oilani chiroyli bo'lishini ta'minlash degan ta'limotni beryapmiz biz. Loyiha ishlangan vaqtda bu qanchalik samara berishi hali noma'lum edi. Ammo darslar yo'lga qo'yilishi bilanoq bu qanchalik muhim qadam bo'lgani o'z tasdig'ini topdi. Darslarimiz shu darajada qiziqib ketdiki, orada turli xil treninglar qilishga ham muvaffaq bo'ldim. Bu treninglar natijasida men masalan bitta misolni keltiraman. Turmushga chiqqan qizimiz bor, qizlarimiz orasida masalan ular har xil muammolar bilan menga murojaat qilishadi va bu kursga qatnashgandan keyin turli savollar berishadi. Bu savollarni yechimini kursdagi o'sha ma'lumotlardan eshitgandan keyin ertasi kuni shuni tahlil qilamiz. Tahlilga ko'ra esa bu natija beradi. Bu meni ham xursand qiladi. Sababi har bitta ustozni, har bitta dars beradigan o'qituvchining maqsadi qaysidir ma'noda shu bolani, shu talabani, shu qizni to'g'ri yo'lga yo'naltirish. Bu o'quv kursi ayni muddao bo'ldi. Ayni muddao bo'lgani o'sha talaba qizlarimizni savollari bu ma'ruzalar ichida kirib ketdi. Bizning universitetimizda birinchi marta qo'llanildi-yu, nazarimda bu respublika miqyosida qo'llanilsa, nur ustida alo nur bo'lar edi. Talabalar uchun dars berish jarayonida qatnashchilarning qulayligi masalasi ham e'tibordan chetda emas. Ularning vaqti va imkoniyatiga qarab guruhlar tashkil etilgan. Darslar ma'ruza shaklida
suhbat, juda ko'p munozara shaklida bo'ladi, chunki bizni berayotgan yo'l-yo'riqimizni muhokamasi ham bo'ladi. Har bir talaba o'zini ichida saqlab yurgan, shubhalanib yurgan, oila qursam qanday bo'ladi degan savollariga albatta mana shu yerda javob olish kerak. Shuning uchun munozara shaklidagi darslar ko'proq bo'ladi. Bu talabalarni ichki dunyosini o'rganish, oila haqidagi tasavvurini bilish va ularni to'g'ri yo'llash, qolaversa ma'ruzani shakllantirishda nimaga e'tibor berishimizga bizga katta yo'l bo'lib hisoblanadi. Vaqt o'tgan sayin insonlarning turmush tarzida, yashash sharoitida o'zgarishlar bo'lishdayin. Qolaversa, bunday farq turli hududlarda turlicha turmush tarzi kechirilgani uchun ham seziladi. Darslarni tashkil etishda bu jihat ham inobatga olingan. Hozirgi yoshlar to'g'risida gapirar ekanmiz, bizda shahar sharoitida, muhitida voyaga yetayotgan talabalar bor. Masalan, viloyatlardan kelgan talabalar bor. Bu yerda biz shu muvozanatni saqlash, bir xillikka olib borishga yo'naltirilgan tarbiya beramiz. Chunki shahardagilar chetdan kelgan turli ta'sirlar ostida yashab, o'zlarini xulq-atvorlarida buni namoyon qiladi. Shu narsaga viloyatdan kelgan talabalarimiz taqlid qilmasligi, hamma narsa o'zimizning ma'naviyatimiz, mentalitetimizga mos bo'lib shakllanishiga yo'naltirilyapti. Dars mavzulariga e'tibor qilsak, ularning asosi jamiyatda farovonlikni ta'minlash, xotin-qizlarning oilada o'rni va qimmatini oshirishdan iborat ekanini ko'rish mumkin. Chunki ular kimgadir turmush o'rtoq, ona va kelin. Eng asosiy va birlamchi mavzu bu qizlarni ma'naviyatini to'g'rilash. Ma'naviy jihatdan bular yetuk bo'lishi va to'g'ri voyaga yetishi. Oilani butun barcha mayda-chuyda ikir-chikirlarni hammasining ichida yotadi. O'sha oilada masalan qariyalar bor, qaynbo'yinlari bor. O'shalar bilan murosa qilish uchun o'sha ma'naviy boylik va psixologik bilimlar bularga juda katta kuch bo'lishini shu yo'lga yo'naltiramiz ko'proq. Va albatta oiladagi iqtisodiy holatda bular qanday ko'mak berishi mumkin? Hozir davlatimiz tomonidan yaratilgan juda ko'p imkoniyatlar borki, bular o'zini xususiy ishini ham ochishi mumkin. Kuyov boshqa davlatga ketib qolmasin, yonida yursin va shunga o'xshash juda ham ko'p qirrali narsalarni berish bizning dasturimizda o'z o'rnini topgan. Dars haqida batafsil ma'lumot olgach, biz talabalarga yuzlandik. Kursda ishtirok etuvchilar orasida turli sharoitdagilar bor. Muhimi, ularning bariga bilimlar as qotyapti. Birinchi kurs talabasiman. Hozirda 2 nafar farzandim bor va oilaliman. Endi men o'zim shu yoshgacha uyda o'tirgan farzand tarbiyasidagi ayol edim. Pedagog ustozlarimiz asosan qo'llab-quvvatlashlari va yordamlari asosida o'qib kelyapman. Va bolalarimni tarbiyalashimda ham pedagog ustozlarimiz bergan maslahatlari, ma'lumotlari asosida tarbiyalab kelyapman. Bizda hozir asosan o'qituvchilarimiz kundalik hayotda kerak bo'layotgan ma'lumotlarni o'rgatyapti. Har bir inson katta hayot bo'sag'asida qo'rqishi, hayajonlanishi tabiiy. Uni yengishda yaxshi ruhiy qo'llab-quvvatlash foydadan xoli bo'lmaydi. Ayni vaqtda oliygoh psixologlari bu vazifani ko'ngildagidek bajarishyapti. Men o'zim oila qurishdan juda ham katta qo'rquvim bo'lardi. Aynan bu kursga qatnashganimdan so'ng ancha qo'rquvimni yengib o'tdim. Sababi ko'p narsa o'zimizga bog'liq ekan. O'zimizni to'g'irlasak, o'zimiz bilimlarimizni oshirib, aynan shuning uchun ko'p insonlarning ko'ngliga qanday yo'l topish kerakligi haqida ma'lumotlar beryapti. Talabalar bilan kelishgan holda o'zimiz kunni belgilaganmiz, hammaga qulay bo'lgan kunni tanlab bu kurs qo'yilgan. Bu qo'yilishi sababi juda ham oilali talabalarimiz ko'p. Aynan ularning muammolarini ko'rgandan keyin aynan bu kurs ochilishi kerak degan xulosaga kelganmiz. Bu xulosaga kelganimizdan so'ng biz bunga ovoz berib, o'zimiz ham qiziqish bildirgan holda bu kursni ochganmiz va bu kursga qatnashish davomida juda ham ko'plab muammolarni yechganmiz. Ba'zi talabalar bilan suhbatlashganimizda ular kursga kelgunga qadar boshqacha fikrda bo'lganliklarini, bir necha darsdan so'ng esa ijobiy tarafga o'zgarganliklarini aytishdi. Bu darslar besamar ketmayotganidan darak.
Turmushga chiqish ostonasi qizlar uchun turmush desa albatta qo'rqinchli tuyuladi, ammo ushbu kursga kelganimdan keyin qaynona haqida fikrim o'zgardi. To'g'ri, biz bo'lajak pedagogmiz. Faqat o'z kasbimizning yutuq mutaxassisigina bo'lib qolmasdan, balkim oilada o'z o'rnimiz va o'z mavqeyimizga ham ega bo'lishimiz kerak. Oila deganda albatta birinchi ko'z o'ngimizda qaynona kelin munosabatlari gavdalanadi. Qaynona shaxsiga chetdan juda ham ko'p negativ fikrlar bildiriladi. Ammo ustozlarimiz o'zlari to'plashgan hayotiy tajribalari orqali bizga shuni o'rgatishyaptiki, qaynona ham ikkinchi ona ekanligi, qaynona ham samimiy hislatlar egasi ekanligi tushuntirilyapti. Men hozir bemalol aytishim mumkin, qaynona deganda ko'z oldimda samimiy inson qiyofasi gavdalanyapti. Bundan tashqari kursimiz qoshida qizlar uchun pazandachilik to'garaklari va sartaroshlik to'garaklari ham olib borilmoqda. Bu eksperimentni nafaqat Chirchiq davlat pedagogika universitetida, balki respublikamizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida tatbiq etilishini istagan bo'lardim. Sababi ushbu kurs biz uchun juda ham manfaatli bo'lyapti va ibrat manbai bo'lib xizmat qilyapti. Darslarning asosi psixologik ko'mak berish, turli holatlarga tayyor bo'lish, oiladagi muhitni sog'lom va barqaror ushlab turishga ko'maklashuvchi fazilatlarni o'zlashtirish masalasidan iborat. Bu esa oilada ayol uchun eng muhim masalalardan biri deyish mumkin. Endi turmush qurgandan keyin biz yoshlarda mana bu o'ylaymizki, hammasi oson bo'ladi deb. Lekin oilada har xil vaziyatlar bo'ladi. Tez qaror chiqarish kerak bo'ladi. O'shanaqa vaziyatlarda to'g'ri qarorni tanlay olish, farzand tarbiyalash, ota-ona mas'uliyati, oila budjeti, o'shanaqa hayot uchun kerakli, zarur bo'lgan bilimlarga ega bo'lib bormoqdamizda. Bu kursga kelishdan oldin umuman boshqacha o'ylardim-da. Masalan, hozir 18 yoshda bo'lsam, 18 yoshli qizlarning ko'pchiligida rashk degan tuyg'u, masalan, rashkchi bo'lsin turmush o'rtog'im degan narsalar ko'p bo'ladi. Bu yerga kelib hayotiy misollar orqali ko'ryapmizki, hamma narsani o'zining me'yori bo'lishi kerak ekan. 5 ta darsda qatnashgan bo'lsam, oldin oila qurish haqida, men qaynona haqida o'ylasam ham yomon inson xayolimga kelardi-da har doim. Faqat bunaqa qiynaydi, faqat sen taqib ostida bo'lasan degan narsa. Lekin biz siz tushuntirishdi-yu bizga, siz bo'lajak pedagogsiz. Men bu pedagogik mahorat ishga solib, qaynona bilan ham, qaynsingil, oila a'zolari bilan chiqishish imkoni bor ekan-da. Shu narsalarni tushunib yetyapman. Oiladan uzoqda bo'lgan bu yerdagi talaba qizlar turmushga oid asosiy bilimlarni hozirda mazkur darslar orqali ustozlardan olishmoqda. Bu yerda o'qiyotgan qizlarimiz barcha turli viloyatlardan kelib o'qishmoqda va bu yerda o'sha oilasidan uzoqda bo'lganligi uchun onasining, opa-singlisining qaysidir ma'noda maslahatlariga muhtoj bo'lishi mumkin. Va biz dars jarayonidan tashqari ravishda bu kurs davomida o'zimizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni ola oldik. Men o'ylaymanki, har bitta talaba qiz uchun bu kurs samarali, chunki bizning o'sha oila haqidagi tushunchalarimiz yana kengaydi, o'zimizdagi qaysidir ma'noda fazilatlarimizni tarbiyalay oldik. O'qigan qiz aslida qanday bo'lishi kerak? Faqat ilm tomonlama emas, balki hayotiy saboqlari ham yetarli bo'lishi kerak. O'sha qizda ma'naviyati, oila haqidagi tushunchalari, uning tarbiyasi ham go'zal bo'lishi kerak va mana shu taraflama ham bizni tarbiyalab, o'sha oilaga tayyor qilib yetishtirib beryapti desam mubolag'a bo'lmaydi. Talabalarning darsdan tashqari vaqtida o'tkazib kelinayotgan bu dastur ishga tushirilganiga bir qancha vaqt bo'ldi. Biz esa bu tajriba kimga qanday manfaat berganini bilish uchun yanada ko'proq savollar bilan qizlarga yuzlandik. Boshlanganda barcha qizlarda albatta bu kursdan nima olamiz, bu kurs davomida bitirganimizda qay natijaga erishamiz degan savollar bor edi. Mavzular davomida ustozlarimiz tomonidan berilgan ma'lumotlar, fikrlar va o'quvchilarning, talabalarning o'zlarining fikrini bildirish jarayonida sho'ng'ib ketildi. Ya'ni bu jarayon bunday holat bo'lganda nima qilar edingiz? Sizga mana bunaqa savol berilganda qanaqa javob berar edingiz? Hayotda shunday vaziyatga tushib qolganingizda qanday yechim topar edingiz degan savollar berildi va bu savollarga turmushga chiqqan, chiqmagan yoki turmush chiqish arafasida turgan qizlar o'z fikrlarini bildirib o'tishdi. Bu jarayon qatnashgan barcha talabalarni qamrab oldi. Ta'lim, tarbiya, ya'ni bu oilaviy saboqlar birgalikda, hamkorlikda amalga oshirildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ba'zida oila va o'qish orasida qolib biroz qiyinchiliklarga uchrash qizlarda uchrab turadi. Biroq afsuski bu paytda ularning aksariyati ta'limni susaytirib, uy yumushlariga berilishadi. Bu paytda esa shunchaki oila tarafidan qo'llab-quvvatlash kerak aslida. Ammo bu negadir o'qigan qizlar oilani eplolmaydi degan fikrlar paydo bo'lishiga olib kelgan. Ko'pgina yigitlarimiz
o'qigan qizlarga uylanishdan biroz cho'chishadi, lekin biz o'ylaymizki bu xato fikr. O'qigan qiz kerak bo'lsa dunyoqarashi keng bo'ladi, kerak bo'lsa farzand tarbiyasida ham, oilani mustahkamlashda ham, er-xotinlik munosabatlarida, qaynona kelin, qarindosh urug'lar, qo'ni qo'shnichilik munosabatlarida ham o'zini bilimiga tayangan holda munosabatni to'g'ri yo'lga qo'ya oladi va kelajakda farzandini tarbiyalayotgan o'qigan ayol albatta farzandini to'g'ri tarbiyalaydi deb aytsak bo'ladi. Bizning maqsadimiz bugungi kun yoshlarini erta turmushini oldini olish va ajralishlarni oldini olish. Qizlar bilan suhbat qilib, ularning hech biridan salbiy fikr eshitmadik. Aksincha, ular bu ularga ham qiziqarli va manfaatli bo'lganini aytishdi. Ularning orasida aksariyati oila qurish arafasidagilar. Darslarda, seminarlarda qatnashib o'zimga shu saboqlarni oldimki, men ham bo'lajak kelinman, yaqinda o'sha turmush qurish arafasida turibman va ba'zi bir o'zim tushunmagan tushunchalar bo'lishi mumkin, oilaviy munosabatlar to'g'risida yoki boshqa taraflama. Ana shu o'zim tushunmagan jihatlarni kengroq tushunib oldim va o'ylaymanki, mana shu kursdan olgan bilimlarim meni hayotim davomida yaxshi natijalarni ko'rsatadi. Xulosa qilsak, kurs kutgandan yaxshiroq natija bera oldi. Buni siz ham dastur davomida bildirilgan fikrlardan anglagan bo'lsangiz kerak. Bu yilgi darslarimiz to'garak shaklda tashkil qilingan. To'garak shaklga tashkil qilganimizda biz bunday natijani avvalo kutmagan edik. Dastlabki 10 dan shakllantiramiz desak, hozir guruhlarimizda 25 ta 30 tagacha talabalarimiz shakllangan. O'nlab professor o'qituvchilarimiz bu hayot saboqlari darslarini olib borishmoqda. Buning asosiy yutug'i qizlarimizni farzandli bo'lishga, hayotga chuqurroq qarashga, jiddiy qarashga undashi. Bilim oluvchilar ham, beruvchilar ham jarayondan mamnun. Ayniqsa o'zaro hurmat va mehr asosiga qurilgan darslar yakunlanishi ishtirokchilarni biroz xafa qilganday. 20 ta deb biz taklif qilganimizda 40 ta talabamiz yig'ilib keladi. 1 soatlik kurs deb 1 soat 20 minutga mo'ljal qilsak, 3 soatgacha dars o'tishga majbur bo'laman. Men xursandman. Chunki maqsadimizga erishyapmiz. Bu o'zini samarasini beryapti. Bu o'quv kursi nafaqat bizning universitetda, balki respublika miqyosida joriy etilsa, juda yaxshi natija beradi. Chunki biz buni mana shu 3 oy davomida kuzatdik, bildik, tahlil qildik. Qani edi bu kursimiz tugamasa? Hozir 3 ta darsimiz bor hali, lekin tugamasligini xohlardim. Men o'ylaymanki, keyingi o'quv yilidan ham bu kurs yana o'zini samarasini berib, yana ham mukammalroq qilib rivojlantiramiz. Sababi qizlarimiz juda ko'p. Har jabhada ayol baxtli bo'lish kerak. Prezidentimiz aytadilar, oilada ayol baxtli bo'lsin. Qachonki oilada ayol baxtli bo'lsa, o'sha oila baxtli bo'ladi. Oila baxtli bo'lsa, jamiyat baxtli bo'ladi. Jamiyat baxtli bo'ldimi, jamiyat farovon bo'ladi, obod bo'ladi. Ta'kidlaganimizdek, bu dastur tajriba sifatida oliygohda yo'lga qo'yildi. Qisqa vaqtda ijobiy natija ko'rsata olgan bu kurslar endigi o'quv yilidan boshlab yana ham kengroq va mukammalroq ishlab chiqilib, davom ettirilishi kutilmoqda.